kimyoviy muvozanat oltmish yettinchi test o'zbekcha to'plamga to'g'ri keladi oltmish beshinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi eno va kisloroddan iborat aralashmada malyar massasi demak eno va kisloroddan iborat aralashmaning malyar massasi o'ttiz bir gramm mol ya'ni bir molli o'ttiz bir gramm bosim yigirma foizga kamayganda sistemada muvozanat qaror topgan bo'lsa kislorodning qancha qismi sarflangan dastlab mana bu bir molli o'ttiz bir grammligi berilgan bizga shundan foydalanib gazlarni mol nisbatini topa olsak bo'ladi demak no va kislorod ikkalasini moli bir mol bo'lgan paytda massasi o'ttiz bir gramm bo'lar ekan o'ttiz bir gramm tenglama tuzsak bo'ladi birno ma'lumli masalan x mol no bo'lsa qolgani bir moldan ayirib tashlasam x molli bir minus ik moli kislorod bo'ladi massasi esa o'ttiz bir bir mol enonni massasi o'ttiz o'ttiz x demak moli x plus bu yerda enonni massasi bo'ldi endi kislorodni massasi o'ttiz ikki kislorod bir uh, minus ik moli ko'paytiraman kislorodni massasi enoni massasi ikkalasini qo'shsam umumiy massa o'ttiz birga teng bo'lishi kerak o'ttiz bir endi bu yerdan hisoblayman o'ttiz ikki minus ikki ik barobar o'ttiz birga demak 1 barobar 2x ga, x barobar nol butun x agar 0.5 ga teng bo'lsa 1 minus x ham 0.5 butun besh bo'ladi birdan ni ayirsam ham nol qoladi baribir bu degani ikkita gazning moli bir biriga teng ya'ni kislorod va NO 1 molga 1 mol yoki 0.5 ga 0.5. Xo'p, endi bu ikkala gaz reaksiyaga kirishadi o'zaro reaksiyaga kirishib azotning to'rt oksidini hosil qiladi no ikkini endi ushbu reaksiyani muvozanatga ke kelishi uchun 20% foizga kamayish kerak ekan gazlar NADM. osonroq bo'lish uchun bir molga 1 mol ololaman dastlabkilarini 0.5 ga 0.5, 1 ga 1 farqi yo'q bu yerda qanaqadir bitta Berilma gèm, okay, brombr, normalim, gèm, oldum, mol berilmagan o'zimizdan olishimiz kerak baribir yoki biron bir noma'lum ololsak ham farqi yo'q birga bir deb oldim umumiy mol ikki mol bo'lgan demak dastlab bu yuz foiz yigirma foizga kamayadi gazlarni moli qayerdan bildim mo'li kamayishini chunki bosim yigirma foizga kamayadi bosimni nima beradi bu sistemadagi gazlar beradi agar gazlarni moli kamaysa bosim ham kamayadi yigirma foizga kamaysa hisoblab hisoblaymiz yigirma foiz nol to'rt bo'ladi nima sababdan gazlar kamayyapti bosim kamayyapti demak ikki mol no reaksiyaga kirishyapti bir mol kislorod bilan uch mol gaz o'zaro reaksiyaga kirishyapti lekin ikki mol yangi gaz hosil bo'lyapti bir molga kamayyapti sistemadagi demak gazlar bir molga kamayyapti bizga kamaygani haqiqatda kamaygani nol to'rt ya'ni amaliyga o'shanda reaksiyaga kirishgan no nol sakkiz yoki hosil bo'lgan no bu reaksiya natijasida hosil bo'layotgan modda va muvozanat qaror topgan shu paytda reaksiyaga kirishgan kislorod nol to'rt bo'ladi birni ko'paytiraman nol to'rtga bo'laman birga proporsiya orqali hisoblayapman bularni no no esa nol sakkiz bo'ladi dastlab no nol sakkiz bo'lsa muvoza dastlab bir bo'lsa nol sakkiz reaksiyaga kirishsa muvozanatda nol ikki qoladi kislorod dastlab 04 bir bo'lsa nol to'rt reaksiyaga kirishsa muvozanatda nol olti qoladi no ikki dastlab yo'q edi muvozanatda nol sakkiz bo'ladi bizga buni so'ramayapti faqat kislorodning qancha qismi sarflangan kislorod dastlab bir edi dastlab bir edi mana shu yerdan yozaman bu yuz foiz sarflangani sarflangan bu nol to'rt sarflanmasdan qolgani nol olti menga so'rayapti qancha qismi sarflangan ya'ni nol to'rtni olishim kerak nol to'rt necha foiz buni osongina hisoblashimiz mumkin qirq foiz javob s variant